yapalım. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Yusbek. Men Latviyadagi Riga texnik universitetida ta'lim olganman va chet tilidagi kunlarimdan eng yorqin qismlarini sizlar bilan ulashishga harakat qilaman. Litseyda, akademik litsey ta'lim olayotgan paytimda qo'shimcha tarzda ingliz tilini ham chuqurlashtirib o'rgana boshladim va IELTS natijam qo'lga kiritgandan so'ng chet eldagi universitetlar haqida ma'lumotlarni turli resurslardan qidirish boshladim. Google, do'stlarim va consulting agentsiyalar orasidan o'zim tanlagan holatda umumiy chet eldagi va Yevropadagi o'qishlar haqida ma'lumot oldim va menga eng mos kelgani Riga texnik universiteti bo'ldi. 2 kunlik dam olishdan so'ng va nihoyat universitetga chiqqanmiz. Albatta, atmosferasi boshqacha, turli millatlar jamlanmasi, dunyoning turli chekasidan kelgan talabalar bilan birgalikda universitetda ta'lim olishni boshlaganmiz. Lekin, afsus bu narsa uzoq cho'zilmagan, ya'ni onlayn darslarga o'tishga majbur bo'lgan, chunki dunyo pandemiya, ya'ni koronavirus bilan to'qnashgan paytda edi shu paytda. Onlayn darslarning yaxshi tarafi, ochiq aytib o'tganda, baholar olish, sessiyalarni yopish oson bo'lgan. Riga texnik universiteti ta'lim sifatidan tashqari kampuslar joylashishi bilan ham meni o'ziga jalb qilgan. Chunki uning kampuslari Riga shahrining turli burchaklarida joylashgan. Bu degani bir kunlik darsingizni to'laqonli bajarishingiz uchun, ya'ni darslarga qatnashishingiz uchun Riga bo'ylab tekin sayohat qilsak ham bo'ladi, aylanib chiqishingizga to'g'ri keladi. Shu orada aytib o'tish kerak, Riga texnik universitetida umuman Latviyada student bo'lganingizdan so'ng jamoat transportlari uchun 50% skidkingiz bo'ladi. Ya'ni jamoat transportlaridan foydalanishingiz ancha qulaylashadi. Aytib o'tish kerak, Rigada metro yo'q, faqatgina avtobuslarni foydalanasiz. Taksi qimmat, Bolt, Uber taksilari bor, lekin ular qimmat, ya'ni asosan aholi ham, talabalar ham ko'proq jamoat transportlari bo'lgan tramvay va avtobusdan foydalanishadi, chunki arzon va qulayliklari anchagina bor. Afzalliklari, menga eng yoqqan afzalliklari bu universitetda Erasmus Plus dasturi borligi va o'sha bitta olgan vizamiz bilan 27 yil mamlakatga chiqish imkoniyati borligi menga juda yoqqan. Tartib hamma sohasida, misol uchun jamoat transporti sohasida ham tartib juda ham yuqori edi. Men universitetga odatda avtobusda qatnar edim. Shu uydan chiqib, avtobus bekatida turardim, bu yerda yozilgan bo'ladi, tablo bo'ladi. Offline tablo, ya'ni elektron emas, oddiy tablo, shu yozib qo'yilgan. Qaysi avtobus necha soatda, qaysi vaqtda kelishi va hech qaysi avtobusdan erta ham, kech ham kelmaydi, aynan o'zini oldirib keladi. Va eng yaxshi tarafi, hech qachon tiqin bo'lmaydi. Qiyinchiliklar albatta bo'ladi. Qaysi ma'noda? Misol uchun siz O'zbekistonda 16-20 yoshingizgacha O'zbekistonda yurgansiz, boshqa davlatga, boshqa millatga chiqasiz, u yerda cultural shock bo'ladi, ya'ni moslashish qiyin bo'ladi. Iqlimiga bo'lishi mumkin, odamlariga bo'lishi mumkin, ovqatiga, shu narsalardan qiyinchiliklar bo'lishi mumkin bo'ladi. I siz 12 yil davomida olgan ta'lim tizimingizdan boshqa ta'lim tizimiga chiqasiz, shunga ko'nikishingizcha qiyin bo'ladi, shoshish qiyin bo'lishi mumkin bo'ladi. Avvalambor bu tajribalarni orttirishga yordam bergan Volus kompaniyasiga va aynan shu kursga taklif qilganlaring uchun chet eldagi kunlarim loyihasiga katta minnatdorchilik bildirib qolaman. Va kelgusida chet el talabasi bo'lmoqchi bo'lgan abituriyentlarga maslahatlar berib o'tadigan bo'lsam, albatta maqsadingizni aniq qo'ying. Aynan qaysi mamlakat sizga ko'proq mos keladi? Aynan qaysi mamlakat sizga o'sha orzularingiz va budjetingiz yoki imkoniyatlaringizni birlashtira olishini aniqlagan holatda topshirsangiz yoki harakat qiladigan bo'lsangiz, bu sizga ancha yordam beradi. Yetadi, chut. Rahmat hamma.